Assalomu alaykum hurmatli ko'rmanlar. Uyg'ur axborot markazining haftalik xabarlar programmasiga xush kelibsizlar. Men Muhammad Izzat. Oldi bilan xabarlarimizning asosiy mazmunlarini tanishtiramiz. Xitoyning yangi tayinlangan jamoat xavfsizlik ministri qo'zg'agan atalmish jinoyatga qarshi turish harakati azaldan kulpat tatib kelayotgan Uyg'urlarning kulpatini texmo og'irlashtirmoqda. Angliyaning bosh vazir nomzodlari Xitoyga taqobil turish jihati baslashmoqda. Xitoy doiralari Turkiyaning Sharq Turkistonga ziyorat o'miga avatishiga ma'qul bo'ldi. Xitoy doiralari Tayvan atrofidagi manevrni oyoqlashtirgan bo'lsa-mu, jang tayyorligini davomlashtirganligi haqida jar soldi. Xitoy diplomatik pardozlash harakatlarini davomlashtirmoqda. Tövəndəki diqqətli xəbərlərimizin təfsili məzmunları olsun. Ziprin Torunun 7 Ağustos xəbəri görə Xitay rəisi Xi Jinping'nin yaxın köməkçilərdən biri bolğan Wang Xiaohong 25 iyun Cəmaət Xavfsizlik Ministri qılıb təyinlənəndən keyin atalmış siyasi muqimlik və ictimai kontrol kapalat qilish maqsadida jinoyatga qarshi turish harakati qo'zg'agan. Halbuki Sharq Turkistondagi saqchi doiralari mazkur 100 kunlik atalmış jinoyatga qarshi turish harakatidan foydalanib Uyg'urlarga diniy oshqunlik va 200 degan qalpoqlarni kiygizib, ularni texmo qattiq bostirishga boshlagan. Xabarlarda ko'rsatilishicha, Wang Xiaohong saqchi tarmoqlarga Xitoy Kompartiyasining 20 navbatlik mamlakatlik qurultayining arpasida har qanday bexatarlik xavfini tugutish va ijtimoiy muqimlikni qat'iy qo'g'dash to'g'risida buyruq tushirgan. Bundaq harakatlardan nuqul holda bekitilgan odam tutish normasini to'shqizish uchun nurg'un begunoh kishilarning tutqun qilinishi Sharq Turkistonda intayin normal holatga aylangan. The Post Times Store'ning 9 Ağustos xabarga ko'ra, Angliyadagi Konservativlar partiyasining rahbarligini talashayotgan nomzodlar, ya'ni Angliyaning navbatdagi diplomatiya ministri Liz Truss bilan sobiq moliya vaziri Rishi Sunak bas-basda o'zlari huquq erishgan taqdirda Xitoy Kompartiyasiga naqadar qattiq muomala qiladiganligini bildirishmoqda ekan. Ma'lum bo'lishicha, partiya ichidagi rahbarlik raqobatida yengib chiquvchi 9-oyda Angliya bosh vaziri Boris Johnsonning o'rniga yangi bosh vazir bo'ldi ekan. Liz Truss bilan sobiq moliya vaziri Rishi Sunak 25 iyul BBC televiziya kanalining Xitoycha xabar kanalida tunji qatim munozirlashgan. Va shu kundagi xabarga ko'ra, bu ikki nomzodning munozirasi o'ylamagan yerdan Xitoy Kompartiyasining hokimiyatiga markazlashib qolgan. Shundaqla har ikkalin Xitoyning Angliya uchun tahdid ekanligini qayd qilgan. Truss o'zi saylangan taqdirda irqiy qirg'inchilik sodir qilgan hokimiyatlarning javobgarligini surishtirganligini ilgari sursa, Sunak Xitoyning yumshoq kuch ta'sirini to'sish uchun Angliyadagi Kongs institutlarining hammasini taqib etish kerakligini ilgari surgan. India Bilim Store'ning 9 Ağustos xabarga ko'ra, 3 Ağustosdan 5 Ağustosgacha Kambodjada o'tkazilgan Sharqiy Janubiy Osiyo Ellar ittifoqining yig'inida qatnashgan Xitoy diplomatiya ministri Wang Yi, Turkiya diplomatiya ministri Mavlut Çavuşoğlu bilan ko'rishgan va uningga Turkiya vakillar umkining Xitoyga kelishini qarshi oldiganligini aytgan. Wang Yi yana Mavlut Çavuşoğluga Xitoy Sharq Turkistonga aloqador masalalarda har zaman ochiq yo'riqlik mavqesini saqlab keldi degan. Janubiy Xitoy sarposhti gazetining xabariga ko'ra, Mavlut Çavuşoğlu Anqara doiralarining Tayvan masalasida emas, Sharq Turkiston masalasida bir Xitoy siyosatida, ya'ni Xitoyning zamin butunligiga va egilik huquqiga hurmat qilish prinsipida chang turadiganligini bildirgan. Shundaqla u yana o'zining Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq oliy komissari Michel Bacheletning Sharq Turkistonni ziyorat qilganligidan mamnun bo'lganligini va Turkiya ziyorat o'mikining berilg'usi ziyorat to'g'risida Beijing doiralari bilan aloqani saqlashni orzu qilganligini bildirgan. Lekin aloqador mutaxassislar Michel Bacheletning 2 oy burungi Sharq Turkiston ziyorati natijasiz oyoqlashgandek, Turkiyadan bag'usi o'makning jazo lagerlarini tekshirish o'miki emas, ziyorat o'miki bo'lganligini va shu sababli ziyoratning tamoman Xitoyning o'rlashtirgani bo'yicha bo'lganligini ilgari surishmoqda. Qo'g'dug'uchi Gestorning 10 Ağustos xabariga ko'ra, Xitoy doiralari Tayvanning atrofidagi manevrni oyoqlashtirgan bo'lsa-mu, lekin texmo ishkirilgan mashq va urush tayyorliklarini davomlashtirganligini bildirgan. Shundaqla Xitoy atalmış urush tayyorligining davomlashadiganligini e'lon qilishdan ilgari, agar Tayvanni tinish vositalar orqali qo'lga kirgizish mumkin bo'lsa, qurol kuchi ishlatishdan yanmaydiganligi haqida jar solgan. Amerika Qonun palatasining boshlig'i Nancy Pelosi oldin qapda Tayvanni ziyorat qilgandan keyin Xitoy Xalq ozodlik armiyasi Tayvanning asosliq oraliga yaqin 7 cho'ng rayonda rost o'q to'g'ri ishlatilgan harbiy manevr yapgan edi. Nancy Pelosi 10 Ağustos NBC kanalining ziyoratini qabul qilganda o'zining Tayvan ziyaratining mutlaq arziydiganligini bildirish bilan birga, biz Xitoy hukumatining Tayvanni yetim qoldirishiga yo'l qo'ymaymiz. Kimning Tayvanga bosib bo'lganligini ular belgilamaydi degan. O'tir Sharq kuzatgich to'rining 10 Ağustos xabariga ko'ra, musulmonlar ko'p sonliqni egallaydigan 30 davlatdan kelgan 32 nafar alohida elchi va yuqori darajalik diplomatlardan tashkillangan vakillar o'miki
Xitoy Tashqi ishlar ministrligining taklifiga binoan Sharq Turkistonning atalmish iqtisodiy va ijtimoiy taraqqiyotini ko'zdan kechirish maqsadida Sharq Turkistonni ziyorat qilgan. Oldin hafta ilib berilgan 5 kunlik bu ziyoratga Aljeriya, Saudiya Arabiston, Iroq, Yaman va Pokiston qatorliq davlatlardan kelgan alohida vakillar qatnashgan. Vakillar umki Qashqar va Aqsu viloyatlaridan sirt Sharq Turkistonning markaziy shahri Urumchini ziyorat qilgan. Va Xitoy Kompartiyasi Sharq Turkiston sho'basining sekretari Ma Shingri bilan ko'rishgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Hua Chunying mazkur ziyorat haqida vakillar umkining a'zolari Xitoy hukumatining xalqni markaz qilish prinsipida ching turganligini, Sharq Turkistonni boshqarish va taraqqiyotni ilgari surishda zo'r muvaffaqiyatlarni qo'lga keltirganligini aytdi degan. Xitoy hukumatining chet ellarni nishon qilgan yadroliq taratquv suhbatining xabariga ko'ra, Sharq Turkistonning ijtimoiy muqimlik, iqtisodiy taraqqiyot, xalq turmushini yaxshilash, diniy inoqlik va kulturni gullantirishdagi muvaffaqiyatlarga shohid bo'lib, mazkur rayon bilan bo'lgan almashtirish va hamkorlikni cho'nqurlashtirishni umid qilganligini bildirgan. Aloqador tahlilchilarning ko'rsatishicha, garchi Xitoyning Uyg'urlar qaratgan mislsiz jinoyatlarining son-sanoqsiz paketlar mavjud bo'lsa-mu, lekin Xitoy bu xil pardozlash urinishlaridan hargiz voz kechmaydi ekan. Shu vajdan Uyg'urlar va ularning qismatiga ko'ngil bildirgan faoliyatchilarmi buningga mos holda Xitoyga qarshi tashviqot salmoqini davomli zo'raytirish zarur ekan. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.